Assalomu alaykum, hurmatli gruppamiz a'zolari. Bizga judayam ko'p yangiliklar keldi hozir. Mana Centella'ni yangi chiqqan набор lardan, yangi travel kitlari, ichida to'rtta rozasi bor. Qadam bor. Заказ bersanglar bo'ladi. Keyin Centella'ni duo setlaridan yana judayam ko'p keldi. Bemalol заказ bersanglar bo'ladi. Keyin Centella mini набор larimizdan mana odatdagisi наличие da bor. Bundan ham soni juda ko'p. Bemalol заказ bersanglar bo'ladi. И mana bu kremidan yana keldi. Bu ham yangi chiqqan travel kiti. Dog'larni yo'qotadi, ham oqartiradi. Ichida to'rtta narsasi bor. Centella ampula набор lardan bor. Keyin bunaqangi набор lardan ham bor. Наличие da juda ham chiroyli, ham подарочный. Bemalol заказ bersanglar bo'ladi. 345 kremlarimizdan bor. Как удобно, на столе или так же оставим, я буду ходить.